Bugun sizlar bilan arablarning eng mashhur taomlarini arab tilida aytishni o'rganamiz. Birinchisi shavirma. Shawarma. Bu o'zbeklardagi shaurma taomi va bu taom aslida arablarning va turklarning milliy taomi hisoblanadi. Ikkinchisi falafel. Bu loviyali taom bo'lib, Falafel. Misr, Suriyada asosan iste'mol qilinadi va Ramazon oyida juda mashhur hisoblanadi. Uchinchisi hummus. Bu no'xatli taom. To'rtinchisi kabsa. Bu Saudiya milliy taomi bo'lib, guruch va go'shtdan iborat. Beshinchisi tabbula. Bu mayda to'g'ralgan pomidor va bodringli salat hisoblanadi. O'zimizni achuchukka o'xshab ketadi. Oltinchisi kunafa. Bu shirinlik juda ham mashhur aynan Ramazon oyida. Yettinchisi baklava. Bu o'zingiz bilgan turk va arablarning milliy shirinligi pahlavadir. Va sakkizinchisi qahva arabiyya. Arab qahvasi. Bu qahva bilasizlar juda ham mashhur va Arabistonga borib bu qahvani totib ko'rmaslikni iloji yo'q. Shu kabi foydali va qiziqarli ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta sahifamga obuna bo'ling.